Toshkentda radio boshlovchi Maksim Berlinov 40 yoshida vafot etdi. Toshkent shahridagi mashhur radio boshlovchilardan biri Maksim Berlinov vafot etdi. Bu haqida radio boshlovchi Yuliya Berlinova xabar berdi. Uning so'zlariga ko'ra, efirga bir necha soat qolganda Maksim Berlinovning qon bosimi ko'tarilib ketgan. Tez yordam uni shifoxonaga olib borgan, biroq yuragi urishdan to'xtagan. Efirga bir necha soat qolganda qon bosimi ko'tarilib ketdi. Tez yordam 16-chi shifoxonaga olib bordi, ammo yuragi urishdan to'xtagandi. Hayotini saqlab qolisha olmadi. Dafn marosimi ertaga 16 yanvar soat 13:00 da Botkina qabristonida o'tkaziladi, deydi u.